Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, yana bir munavvar tong barchamizga muborak va xayrli bo'lsin. Xayrli tong aziz muxlislar. Boshlangan kun barakatli, faizli kechishini chin dildan tilaymiz albatta. Demak, 13-noyabr haftaning esa muborak chorshanba kuni. Ayniqsa mana xalqimizda bir gap bor-ku, chorshanba kuni choshning boshi deb. Bu juda mashhur maqol bu. Yaxshiliklar, mana misol uchun kimdir uyga ko'chsa, chorshanba kuni ko'chsang yaxshiroq deyishadi. Endi kunni farqi yo'q, kun jihatdan, lekin chorshanba kuni ish barakali, ser unum bo'ladigan kun hisoblanadi. Demak, mana shunday chorshanba tongida sizlar bilan diydorlashib turganimizdan benihoya xursandmiz. Assalomu O'zbekiston dasturi jonli efir, jonli tasvir, jonli muloqot. Studiyada esa Ma'rifatxon Ortiqova bilan, latofatli hamkasbim bilan men Oybek Tohirov. Rahmat. Ana shunday yaxshi kayfiyatlar bilan azizlarimiz dasturimizni boshlab oldik. Bizning ortimizda esa butun bir ijodiy guruh o'z vazifasini sidqidildan bajarmoqda. Demak azizlar, bugun mana shu bir soatlik dastur davomida o'ylaymanki sizga foydali, naf tegadigan va eng asosiysi erta tongdan kayfiyatni a'lo darajaga ko'taruvchi mehmonlarimiz, elimiz ardog'idagi san'atkorlar, qolaversa biz havas qilguli insonlar bilan suhbatimiz bo'ladi. Shunday ekan, dasturni o'tkazib yubormang, yaxshi kayfiyat tilagan holda biz boshladik. Azizlar, biz yaxshi kayfiyatda dasturimizni boshlab oldik. Eslatib o'tamiz, bugun 13-noyabr. Demak, ob-havo ma'lumotlari bilan ham aziz yurtdoshlarimizni bugun tanishtirib o'tamiz. Albatta, shu bilan birgalikda xonanda Muxlis Berdiyev studiyamizda mehmon bo'ladilar va sizu biz sog'ingan qo'shiqlarni ijro etib beradilar. Undan so'ng shaxmat bo'yicha 2 karra jahon chempioni Afroza Hamdamovani studiyaga taklif etganmiz. Oldinda juda ham bir maroqli, qiziqarli, hayajonli suhbat kutib turibdi. Shu bilan birgalikda Mart o'g'lon davlat mukofoti sohibi, sportchi hamda shifokor Javlon Hamdamov bilan mavsumiy kasalliklar bo'yicha bo'ladigan suhbatimiz sizni befarq qoldirmaydi degan umiddamiz. Albatta, mavrid top va albatta xonanda Akbar Atamuhammedovni ham qo'ng'iroq qilib, bugun tug'ilgan kunlari ekan, tabriklab o'tamiz. Ha, darvoqa bugun 13-noyabrda o'z tug'ilgan kunlarini nishonlayotgan yurtdoshlarimiz ham tezda SMS xabarlar orqali bizga murojaat qilsangiz, dastur davomida SMS'laringizni o'qib, tug'ilgan kun sohiblarini katta ahil ijodiy jamoamiz nomida, mana latofatli hamkasbim, kundan kun chiroy ochib, meni yanada hayratga solayotgan Ma'rifatxon Ortiqova bilan bajonidil o'qib eshittiramiz. Katta rahmat. Maqtovlar uchun azizlarimiz. Maqtov emas, rostini aytyapman. Siz nur taratyapsiz. Katta rahmat. Nur bor. Azizlar, siz Assalomu O'zbekiston dasturini jonli efirda tomosha qilyapsiz. Shunday ekan, mana menga SMS'lar kelishni boshladi tug'ilgan kun sohiblari tomonidan. 4 ta SMS'ni qabul qilib oldim. Demak, ko'proq yo'llasangiz, har biringizni SMS'ingizni e'tibordan chetda qoldirmagan holda o'qib, egalariga yetkazamiz va studiyamizni mehmoni bo'ladigan, bugun chiroyli taronalarni bizga taqdim etishga tayyor turgan elimiz ardog'idagi san'atkor Muxlis Berdiyevni studiyamizga taklif etamiz. Marhamat. Qo'shiqlarni eshitamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xo'sh aka. Qalaysiz? Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizni ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Rahmat. Kamtargina yigitlar. Savollar bermaysizlar dedilar. Savol emas, gaplashamiz dedik-a. Suhbatlashamiz, samimiy suhbat bo'ladi dedik. Albatta, muxlislaringiz, siz kuzatayotgan qadrdonlar, qarindoshlar bilan ko'rishib olishingiz mumkin. Avvalambor, assalomu alaykum barchaga. Kunlar xayrli bo'lsin.
Yurtimiz tinch bo'lsin, obod bo'lsin, yana ham bugungi dasturimiz chiroyli o'tsin. Juda ham yaxshi. Siz albatta suhbatga joylashdan oldin bitta chiroyli qo'shiq eshitsak yaxshi bo'lar. Marhamat. Parda qilding ro'molingni, bir ko'rmadim jamolingni. Parda qilding ro'molingni, bir ko'rmadim jamolingni. Sevarmisan bilolmadim, jamolingga to'yolmadim. Sevarmisan bilolmadim, jamolingga to'yolmadim. Ro'molingga bir kimgan oy yuzingni ko'rolmadim. Ro'molingga bir kimgan oy yuzingni ko'rolmadim. Eh, parda qilding ro'molingni, bir ko'rmadim jamolingni. So'zlarini qarang. Ayollarimizga baribir ham o'sha ibo xayolga yo'rilgan ro'mol yarashadi-da. Respekt Berdiyev deysa, men doim shu mana vatanni, onalarni, ayollarimizni maqtaydigan ashorlar bitadigan xonanda ko'z oldimga keladi-da. Va so'zlarga juda ham e'tiborlisiz. Tanlayotganda qaysidir ma'noda yaxshi ma'noda injiq xonanda deb bilaman. Talabchan, injiq, hamma narsa ham yoqavermaydi. Choy yoqadi, lekin men aniq bilaman. To'g'ri, choy deganingizda, qarang, issiqqina choy ertalabdan aynan bugungi ob-havoga ham o'xshang, monand bo'ladi. Aynan mana o'z muxlis akani ko'raversam, nima degani, yomg'ir yog'ar, shitillab, qo'shiqlar eshitib chiqadi. Nimada, bugun endi tashqarida hozir yomg'ir bor-ku, hamma narsa to'g'ri kelyapti-da. Muxlis Berdiyev bor, yomg'ir yog'yapti. Assalomu O'zbekistonda jonli efir. Jonli efir qayda bor? Bizdakasi qayda bor? Hech qayerda yo'q. Rahmat. Shunday ekan, demak, boshqa hududlarimizda, O'zbekistonimizning boshqa go'shalaridachi yomg'ir bormi yoki yo'qmi? Hozir buni bilib olamiz. Marhamat azizlar. Yaxshi. Xo'p, demak, Qoraqalpog'iston Respublikasi hamda Xorazm viloyatida bugun havo harorati 3-8 daraja.
iliq bo'ladi, yog'ingarchilik kuzatilmaydi. Mana bulutlar orasidan quyosh charaqlab turadi. Buxoro, Navoiy viloyatlarida 7-12 daraja iliq bo'lishi kutilmoqda va yomg'ir yog'ish ehtimoli ham bor. O, buxoroliklar yomg'ir pochtalarini olish esdan chiqmasin. Jizzax, Samarqand, Sirdaryo, Toshkent viloyatlarida ham yomg'ir yog'adi azizlar. 5-10 daraja iliq bo'ladi havo harorati. Demak, soyabon, ya'ni yomg'ir pochtalarini olish esdan chiqmasin. Surxondaryo, Qashqadaryo viloyatlarida 8-13 daraja iliq bo'lishi kuzatilmoqda va albatta bu hududlarimizda ham yomg'ir yog'ish ehtimoli bor. Xo'p, vodiy tomonlarda ham bugun yomg'ir yog'adi. Farg'ona, Andijon, Namangan viloyatlarida havo harorati 5-10 daraja iliq bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, vaqti-vaqti bilan yomg'ir yog'adi. Dovondan o'tadiganlar ehtiyot bo'lasiz. Dovon tomonlarda ham yomg'ir baland bugun. Albatta. Poytaxtimiz Toshkent shahrida 6-8 daraja iliq bo'lishi kutilmoqda va Oybekjon aytganlarida yomg'ir yog'ayapti. Chinni gullarni usti xullas ana suv bo'ladi bugun, ha? Chinni gullar. Ha. Ayni muddao joyida biz chinni gullar qo'shig'ini tinglasak. Kep qolganini qarang-da uni. Ana erta tongdan turasiz, gullarning ustiga suv, yomg'ir yoqqan bo'ladi-da, ana shabadalar tushadi, yomg'ir yog'adi. Buni gashtni kuzatish boshqacha bo'ladi. Endi Muxlisbek kelganingizdan foydalangan holatda biz yaxshi ko'rgan qo'shiq chinni gullarni tinglasak, sahnaga taklif qilamiz sizni. Bo'l, choyni kelib ichasiz, lekin olib qo'yaman, zo'r ha? Rahmat. Ha, shaxsan uni damlagan. Mehrli choy bu. Damlagan odam kimligini aytsam, yana qiziqib unga choy damlatirasiz. Marhamat. Marhamat. Chinni gullar, chinni gullar, mag'rur gullar, chinni gullar, mening kabi tengin bilmay sevib qolgan kimni ular? Chinni gullar, chinni gullar, mag'rur gullar, chinni gullar, mening kabi tengin bilmay sevib qolgan kimni ular? Tomon yo'llar o'tdim, kunlar, oylar, yillar o'tdim. Taqdirimda eshik ochding, qo'llaringga gullar tutdim. Senga tomon yo'llar o'tdim, kunlar, oylar, yillar o'tdim. Taqdirimda eshik ochding, qo'llaringga gullar tutdim. Chinni gullar, chinni gullar, mag'rur gullar, chinni gullar, mening kabi tengin bilmay sevib qolgan kimni ular? Chinni gullar, chinni gullar, mag'rur gullar, chinni gullar, mening kabi tengin bilmay sevib qolgan kimni ular?
chinni gullar, mag'rur gullar, chinni gullar. Mening kabi qadrin bilmay sevib qolgan kimni ular. Qarang, yaqin qo'shiqlar ham zo'r. O'tira olasiz. Marhamat azizlar, biz esa bugun yana bir mehmonimiz bor. Va bu qizni shaxsan o'zim hayotda ko'rishni juda ham orzu qilganman. Samarqand degan o'sha. Qilganman, ha. Bizni nima deydi? Mahallada. Bizni g'ururimiz, bizni faxrimiz. Braziliyada 18 yoshgacha bo'lgan shaxmatchilar o'rtasida o'tkazilgan jahon chempionati g'olibasi, ikki karra jahon chempioni Afroza Hamdamova bugun studiyamiz mehmoni bo'lib turibdi. Keling Afroza xon, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Marhamat, o'tirib olishingiz mumkin. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi. Kayfiyatlar? Zo'r, a'lo darajada. Albatta, bunaqa yutuqlardan keyin kayfiyat a'lo darajada bo'ladi-da. Albatta, albatta. Afroza xon Samarqand viloyatidan, aynan bizning viloyatdan, masalan. Yana ham shaharim. Yaxshi keldingiz-a? Yaxshi. Kayfiyatlar zo'r. Yaxshi. Ko'rinishingizdan ham a'lo, bu bilinib turibdi. Muborak bo'lsin endi yutuqlar. Rahmat. Ko'rsak bo'ladimi? Va shu bilan birgalikda ekran orqali bizning yurtdoshlarimiz sizni kuzatishyapti. Keling, ular bilan ham ko'rishib olaylik. Marhamat. Hammaga assalomu alaykum deyman. Shu Assalom O'zbekiston ko'rsatuvini ko'rayotgan barcha-barchaga shu ko'rsatuvda xush kayfiyat bilan, a'lo kayfiyat bilan ko'rishingizni tilab qolaman va barcha ishlaringizda omad tilayman. Rahmat. Sizga mana shunday omadlar tilab qolamiz. Aha, Oybekjon boshqacha. Men boshqa narsa bilan. O'zingizni g'olib sezyapsizmi boshqacha? Albatta, buni qarang. Dunyo ana. U16 girls, 16 yoshmi bu? U16, ha? 16 yosh. Ha, birinchi o'rin. Fight World Youth Chess Championship. Qoyil. Boshqacha bo'lsa kerak, hayajon. Kutilganmidi, kutilmaganmidi? Seziladi-ku o'sha sezganmidingiz, his qilganmidingiz? Qanaqa bo'lgan? Braziliyaga borayotganimizda men ichimdan o'zim ishonch bilan, ya'ni ishonchim bor edi, birinchi o'rin olib kelaman deb, lekin baribir o'yin sifatiga bog'liq. Raqib qanday ekan? Kuchlimidi? Albatta, barcha raqiblar juda kuchli edi, chunki jahon chempionati bo'lgandan keyin raqibalar ham juda kuchli. Albatta, eng sarasi, eng zo'ri, eng kuchlisi chiqadi-da. Dunyoning eng sara ayol, 16 yoshgacha bo'lgan ayol shaxmatchilar. 16 yoshgacha bo'lgan ayol qizlar shu jahon chempionatida ishtirok etishdi. Shular orasida birinchi bo'lish juda menga katta baxt bag'ishlaydi. Baxt, haqiqiy baxt. Ayniqsa ota-onangizning xursandchiligini chegarasi bo'lmagan bo'lsa kerak. Albatta. Men shunday jahon chempionatlariga 7 yoshimdan beri qatnashaman. Birinchi shunday shunga o'xshagan jahon chempionatim Gruziyaning Yassi shahrida bo'lib o'tgan. U vaqtda 7 yosh bo'lganman, 8 yoshgacha bo'lgan qizlar o'rtasida qatnashganman va 4-chi o'rinda sazovor bo'lganman. İlk uchun qatnashganingizda. İlk qatnashganimda. Keyin bizda maktab o'quvchilari o'rtasida jahon chempionatlarida birinchi mening jahon chempionatim 2016 yilda dekabrda bo'lib o'tgan. Shunday maktab o'quvchilari o'rtasida o'shanda 6 medalga sazovor bo'lganman, 8 yoshgacha. O'zi shaxmatga qachondan qiziqa boshlagansiz? Uyda kimdir shaxmat o'ynaydimi? Otalari, ustozlari. Uyda amakilarim, dadam, akam shaxmat o'ynadilar. Men birinchi shaxmatga 4 yoshimdan kirib kelganman. Shunda mening otam menda talant ko'rgan va ustozimga bergan. 5 yoshimdan 8 yoshgacha bo'lgan musobaqalarda qatnashganman. Ustozingiz kim? Mening ustozim dadam Hakimov Akbar Hamdamovich. Ustozimga bergan dedingiz-da, shunga so'rayapman. Yana qaysi ustoz shug'ullanganlar siz bilan, to'g'rimi? Shu 4 yoshimda borganimda Vahidov yo Shahob aka ustoz bo'lgan. O'shalarga shogirdlikka tushganman. Juda yaxshi. Yaxshi. Endi uydagilar ham yutqizib zerikkandir-a sizga. Jahon chempioni bilan o'ynash qiziqmasdi endi. Albatta. Yutqizib berasizmi? Endi dadam ham, akam ham yaxshi o'yin ko'rsatadilar. Ular bilan shunaqa to'dang teng qilib o'ynaymiz. Yutqazgan paytlaringiz bo'ladimi? Albatta. Endi bu shaxmat sport bo'lgani bilan yutqizishim bu o'sha shaxmatni o'zi ichiga kiradi deb o'ylayman. Yashang.
Xo'p, ana endi menda bir savol bor edi. Shu savolni mavzudan yiroqlashmagan holda, shunga mos qo'shiq borligi uchun qo'shiqni tinglagandan keyin bersam, nima deysiz? Chunki sezdim, ustozim, otam mendagi o'sha talantni, mendagi qobiliyatni bildilar, his qildilar va meni aynan bu yo'nalishda yo'naltirgan inson hisoblanadilar. To'g'ri, mana shu yutuqlarda otangizni hissalari juda ham katta. Shundoq ekan, hozir Muxlisbekdan ota haqida qo'shiqlari bor. Bor, bor, aynan bugun tayyorlab kelganlar. Maxsus otalarimiz uchun, sizni otajoningiz uchun tabrik tuhfa sifatida bo'ladi. Marhamat, eshitamiz, sahnaga taklif etamiz. Barcha otalarimiz uchun yangraydi ushbu tarona. Marhamat. Otamga qo'l bergan har bir har qachon otamning do'stlari otamday aziz otamga qo'l bergan har bitta inson dunyoda eng yaqin odamday aziz do'stcha eshigimiz ochiq har qachon otamning do'stlari otamday aziz nasihati suhbati menga dil yashnar eng yorug' olamday aziz hayotning yo'rgatgan hikmati menga otamning do'stlari otamday aziz ular nasihati suhbati menga dil yashnar eng yorug' olamday aziz hayotning yo'rgatgan hikmati menga otamning do'stlari aziz otamga qo'l bergan har bitta inson dunyoda eng yaqin odamday aziz do'stcha eshigimiz ochiq har qachon otamning do'stlari otamday aziz otamga qo'l bergan har bitta inson dunyoda eng yaqin odamday aziz do'stcha eshigimiz ochiq har qachon otamning do'stlari otamday aziz ularning ortidan bosgan har izim otam bosgan har bir qadamday aziz o'g'liday o'zbek ayoli mening nur dedim onamday aziz mard o'zbek erkagi otam timsoli otamning do'stlari otamday aziz otamga qo'l bergan har bitta inson dunyoda eng yaqin odamday aziz do'stcha eshigimiz ochiq har qachon otamning do'stlari otamday aziz har bitta inson dunyoda eng yaqin odamday aziz do'stcha eshigimiz ochiq har qachon otamning do'stlari otamday aziz rahmat juda go'zal juda go'zal ko'ngli quchog'idan keng biri yoqa biri yeng yaqinimsiz meni eng dadamning do'stlari dadamning ulfatlari degan she'r ismi tushib ketdi. Ayni bu joyiga qo'ndi. Yoqdimi sizga qo'shig'imiz? Juda yoqdi. Chiroyli. Rasmdagi dadangiz ha? Ha. A, ana. Boyadan beri so'rayman deyman, shu kishimikan, hozir o'xshatganlar, yo ustozlarim ekan dedim. Xo'p, ana endi Afruzaxon so'nggi 11-turda oq donalarda qozog'istonlik Zarina Nurgaliyeva ga qarshi bahs olib bordingiz-da. Bu qalay raqib cho'chitmadimi uncha?
Qanday o'ynadi? Murakkab o'yin bo'lmadimi aytdi? 10-turdan keyin men o'sha chempionlik chempion bo'lgandim. 11-turda Qozog'istonlik raqibam bilan tushishimni bilib, unga qarshi tayyorlangandim, lekin mening tayyorgarligimga tushmadi va o'zi tayyorgarlik qilib keldi va u bilan o'ynayotganda unga meni agar yutsa, ikkinchi o'yin bo'lishini bilardim. Shunga bor kuchim bilan ishlab, o'zim tayyorgarligiga tushganimga umuman e'tibor bermasdan, o'zim o'yinimni ko'rsatib va g'alaba qozondim. G'alaba kiritdingiz. Eng kuchli raqiba kim bo'ldi? Kimni hisoblaysiz? Umuman bu musobaqada hamma raqiblarim kuchli edi. Eng kuchligi sizni o'ylantirib qo'ygan, sizni biroz bo'lsa ham ikkilantirib qo'ygan raqiba. Menimcha shu musobaqada menga eng kuchlisi Fide Rossiyadan bo'lgan Japo Yana bo'ldi. U bilan men 9-turda bahs olib bordim va uning u bilan tushishimni, ya'ni uning kuchli ekanligini shu musobaqada 3 oy oldin boshlangan tayyorgarlikdan bo'ldi. Tayyorlanib kelgandim va u bilan o'yinimiz juda murakkab kechdi, lekin oxirida g'alaba qozonishga muvaffaq bo'ldim. Qoyil, ofarin deyish kerak. Afroza aniq fanlarni yaxshi ko'rasiz, adashmasak, chunki shaxmat o'z-o'zidan hisob-kitob to'g'ri olinishi kerak, shundaymi? Matematik bo'lsangiz kerak, ha? Matematikda ham 5 bo'lsa kerak. Muxlisaga siz ham o'ynashni bilasizmi shaxmat? Shaxmatni zo'r o'ynash uchun, shaxmatchi bo'lish uchun avvalo yoshligidan 5 yoshimdan deyapsiz. O'zimni men qaysi fanlardan yaxshi o'qish kerak? Shaxmatchi uchun menimcha 3 fan eng asosiy hisoblanadi. Bu ingliz tili, matematika rus tili, chunki matematikaga olib qarasak, hisob-kitobga hisob-kitob aniq bo'lishi kerak. Ingliz tili, rus tili esa boshqa chet tillarga chiqqanda muloqot qilish uchun kerak. Judayam aniq va kerakli javobni aytdilar va savol uchun ham katta rahmat. Til bilish kerak hozir. Til albatta kerak. Albatta. Mana Muxlis akaning qiziqishlari balki kelajakda farzandlarga bemalol. Balki qobiliyat bordir. Shogird qilsangiz bo'ladi. Chunki bu hozir shaxmat dunyoda O'zbekiston o'z so'zini ayta olayotgan va birinchilikda borayotgan mamlakatlar qatoriga kirib boryapti. O'zimiz ko'ryapmiz ijtimoiy tarmoqlardan. Men eslayman, shu Rustam Qosimjonov jahon chempioni bo'lganlarida bu juda boshqacha kuch, boshqa shaxmatchilarimizga motivatsiya vazifasini bajarib, mana keyin shaxmat yanada rivojlanib, hozir Rustam Qosimjonovdan keyin nechta jahon chempionlarimiz chiqishdi, qarang. Uni ustiga qarang, hozir Afrozaga qarab hech ishongim kelmayapti. 9-sinf o'quvchisi jahon chempioni 2 karra. Bu juda faxrlansak arziydigan vaziyat. Va siz tengi yoshlarga qanday maslahat bergan bo'lardingiz? Tavsiyalaringiz. Men tengi yoshlarga o'z sohalarda o'z orzularga umuman bu nima deydi? Ishonch bo'lishi kerak, shu orzu amalga oshishiga va bor kuchlar bilan harakat qilishlarini tilab qolardim. Va o'z ustlarida ko'proq ishlashlarini ham tavsiya qilardim. Mana shu yaxshi tavsiyalar bilan azizlar dasturimizni davom ettiramiz. Azizlar, dasturimiz davom etadi. Studiyamizga endi mehmonimiz qo'shildilar. Juda ham bir kerakli suhbat bo'ladi. Mehmonimizni tanishtirib o'tamiz. Mart O'g'lon davlat mukofoti sohibi, sportchi, shifokor Javlon Hamdamov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Xush vaqt bo'linglar. Charchamayapsizlar. Tong xayrli bo'lsin. Sizlarga. Hamdamov. Familiyalarni qarang. Familiyadoshlar, bu tasodif emas. Albatta. Biz aynan shunaqa bo'lishini xohlab chaqirganmiz. Yurtdoshlarimiz bilan salomlashib olishingiz mumkin, marhamat. Hammaga assalomu alaykum. Hammaga xayrli tong. Bizni kuzatayotgan barcha kuzatuvchilarimizga tong xayrli bo'lsin, xolaman. Rahmat sizga ham tong xayrli bo'lsin. Biz sizni sportchi sifatida bilardik, lekin shifokor sifatida men bugun bildim. Sportdan tashqari sport
Aslida hobbi bo'lgan. Hozirgi paytda lor shifokorman, ham pediatr, ham lor shifokori. O'z faoliyatimni shu Toshkent shahrida olib boraman. Hozirgi paytda kasallarim juda ham ko'paygan. Agar kuz mavsumi boshlandi. Kuz mavsumi, allergiya, shamollash desak ham bo'ladi. Aha. Studiyada kimdadir qandaydir savollar bo'lsa, bemalol taholisi javob berishga harakat qilaman. Va chiroyli suhbat qilamiz. Biz juda ham savollarimiz ko'p. Chunki aynan bu mavsumda o'sha o'zingiz aytgandek allergik holatlar, burun bitishlari, tomoq qichishlari, yo'tallar, mana shunday holatlar ko'p bo'ladi. Va birinchi bo'lib ayollar, ayniqsa bilasiz, farzandlarimizga e'tiborli bo'lishimiz kerak, oilada o'sha tez yordam vazifasini bajaramiz-da endi. Shundoq ekan, qanday tavsiyalar bergan bo'lardingiz? Hozirgi birinchi navbatda birinchi yordam ko'rsatish. Uy sharoitida. Birinchi yordam ko'rsatish, baribir shamollash o'zi yuqmasligi uchun, tarqalmasligi uchun eng birinchi navbatda uyda havoni namligi yuqori bo'lishi kerak. Havo qancha quruq bo'lsa, kasallik shuncha tez tarqaladi. Hozir ayni sezon. Chunki mavsum. Shu mavsum uyimizda ko'pchiligida issiqlik pechkalari uyga hozir atablaniklar keldi ko'pchiligida. Isitish tizimi yoqilgan hozir, hammada issiq. Hammada issiq. Bu o'z-o'zidan kelib chiqadiki, uyda havo quruq. O'shaning uchun ko'pchilik ertalab uyg'onganda tomog'i og'rib, qurib, burun ichlari qotib, xuddi shunday uyg'ondim bugun. Rostdan mana sababini sekin bilyapsiz. 3-4 kundan beri shunday uyg'onyapman. Endi bunga yechimni ayting. Bunga yechim uyda havosini endi shamollatib turish kerak imkon darajasida. Derazalarni ochib. Derazalarni ochib. Namlantirish uchun. Namlantirish uchun hozir havo namlantirgichlar bor. Uyga iloji boricha imkon darajasida qo'yish kerak. Bo'lmasa, isitish tizimlarini ustiga ho'l mato yoki sochiqlarni namlab qo'yib turish kerak. Juda bo'lmasa biz eshitganmiz endi buvilarimizdan, onalarimizdan kosada suv qo'yib qo'ysa ham bo'ladi deyiladi. Shunaqami? Shunday qilsa ham bo'ladi. O'sha isitish tizimini yoniga qo'ysa, parlanib, ozgina havoning namligini ushlab turadi, yordam beradi bu ham. Shu narsalarga e'tibor berilsa, kasallik ham kamroq bo'ladi. Aynan shu mavsumda, chunki ko'chaga chiqmasa ham uyda kasal bo'ladi. Shu sabab bilan. Quloqda mana og'riq bo'lishi mumkin-da, bolajonlarni oladigan bo'lsak, qayerdan bilsak bo'ladi? Misol uchun, undo ushasa ham o'sha quloq og'riyotganini bildiradimi? Agar yosh bolalarda bo'lsa, chaqaloqlarda. Chaqaloqlarda, chunki ular gapirib tushuntirib bera olmaydi-ku bu vaziyatda. Juda kerakli savol bu. Ko'pchilik ota-onalar bilishmaydi. Bolada quloq og'riq bo'lsa, birinchi navbatda bola emolmay qoladi. Butilkasini yoki misol onasini emolmay qoladi. Sabab so'rganda quloq oldi mushaklarim harakatga tushganda keladi. O'sha paytda qattiq og'riq beradi. Bu birinchi holat. E'tibor bilan eshitamiz onajonlar, shaxsan o'zim uchun yangilik bo'ldi. Ikkinchi holat bola tez-tez quloqiga qo'lini olib boradi. Qaysi quloq og'risa, o'shani ushiydi, qashlaydi, shu tomonda qo'li tushmaydi. Tez-tez holat og'riq kuzatiladi, injiqlanadi. Kechqurun ayniqsa kuchayadi, sababi quloq bilan burun yo'lini ulab turuvchi eshituv nay bo'ladi. Bu nay bolalarda gorizontal ko'ndalang holatda bo'ladi. O'shaning uchun tasavvur qilsak, mana shu holatda turibdi yosh bola, uxlasa burundagi hamma suyuqlik quloqqa qarab oqadi. O'shaning uchun bu bolalarda bo'ladi. Yosh bolalar, kattalarda ham bo'ladi. Bu qachonki kasallikni oxirgi darajasigacha o'tkazib yuborsa. Kattalarda kamroq uchrab turadi, lekin yosh bolalarda juda ko'p bu holat. Chunki aytganimdek, ko'ndalang bo'ladi va kalta va keng bo'ladi. Kattalarda esa tikka, ya'ni vertikal joylashib, ingichka va uzun bo'ladi. Shu sababli suyuqlik infeksiya yetib borguncha kattalar nimadir ichamiz, boshqa qilamiz. Bu holatni yengib chiqamiz. Yosh bolalarni o'tkazib qo'yamiz, bilmay qolamiz. Chunki ota-onalar ko'p burni og'risa ahamiyat bermaydi, o'zi o'tib ketadi deb yurishadi. O'tib ketadi, nimadir asorat berib o'tib ketadi. Asorati yomon bo'ladi. Asorati yomon. Kichkina o'g'lim Anvarda chaqaloqlik vaqtida 3 oy nimadan yig'layotganini bilmaganmiz. 3 oy mumkinmi? Oxiri keyin sizga o'xshagan bir o'z ishini mutaxassisi buni quloqi og'riyapti dedi. Ey yo'q, quloqi bo'lishi mumkin emas dedim. Rostdan quloqi ekan, shundan keyin ovozi chiqmadi. Yig'lam 3 oy lekin
Jig'lik qilgan. Tushuntirolmaydi bolalar. Bu aytganingizda endi chaqaloqni lekin o'shani sezi mana bilishimiz uchun mana quloqiga olib boryapti mana sezish alomatlari yo'q chunki quloqda oqish degan narsa yo'q burun oqmayapti deylik endi bilish uchun nimadir qilsa bo'ladimi chunki oldinlari eshitganmiz endi paxta yog'i deyilgan endi u qanchalik to'g'ri shularni bilishimiz kerak birinchi yordam uchun avvalo shifokorga murojaat qilishimiz kerak lekin unga qadar tungi vaqtda bu holat kuzatilib qolsa albatta agar kimnidir uyida balki bo'lishi mumkin bu endi preparatdan boshlasak navokain oddiy eritmasi bo'lishi mumkin ko'pchilik chunki ukol olgan bo'ladi boshqa uyda bo'lsa hech bo'lmasa quloqqa tomizib tursa bo'ladi faqatgina quloq oqmayotgan bo'lsa quloq agar oqdi degani bu parda teshilib qoldi degani sabab quloq pardasi orqasida suyuqlik yering ko'payib ketadida boy eshitilmaydi yallig'lanish hisobiga yopilib qoladi yopilgandan keyin suyuqlik tashqariga oqolmaydi ichkarida bosim kuchayib ketadi bosim kuchayib pardani yorib chiqib ketadi keyin quloq oqadi teshiladi quloq pardasi bu paytda hech narsa mumkin emas zudlik bilan shifokorga murojaat qilish kerak agarda shunchaki og'riq bo'lib oqmasa hozir aytganimdek navokain eritmasdan 2-3 tomchi tomizib tursa bo'ladi hechdan ko'ra yoki bo'lmasa spirtovый kompress quloqni yoniga qo'ysa bo'ladi bu vaqtinchalik chunki sababini to'xtatmaguncha og'riq baribir to'xtamaydi xohlagan tomchili quloq tomchilarimi boshqa birinchi yordamlar faqat vaqtincha 5-10 minut ushlab turishi mumkin keyin yana boshlanadi vaqtinchalik to'xtatib turishi mumkin imkon darajasida shifokorga yetkazib olib borish kerak chunki keyingi asoratlarni oldini olish uchun shaxmatchimiz Afruzaxon yoshliklarida bolaliklarida ko'p kasal bo'lmaganmi quloq burun bilan muammo bo'lmaganmi bilmayman lekin demak hozir yo'q unaqa muammo to'g'rimi unaqa muammo yo'q hozir unaqa muammo yo'q lekin juda yaxshi bo'lmasin ham lekin bu bilasiz san'atkorlarda uchrab turadi chunki tomoq bilan muammo juda ko'p bo'lib turadi juda ko'p tomoq aziyat chekkan hozir og'rimga ketdi bilib oldingizmi qanaqa to'g'irlab olishi burnim bitardi endi ko'p shamollardagimi o'qish paytlarida shunaqa bo'lardi lekin hozir yaxshi hammasi umuman og'rimaydi og'rimasin san'atkorga avvalambor ovoz birinchi o'rinda kerak bo'ladi sog'lik har bitta inson uchun sizga katta rahmat javlon hali savollarimiz ko'p lekin bizda bir ajoyib bir sahifamiz bor shaxsan o'zimiz bu sahifani kutamiz chunki kitob varaqlab o'tirib to'g'risini aytamiz vaqtimiz bo'lmaydi judayam ko'p ma'lumotlarga ega bo'lishni lekin hozirgi sahifa orqali biz aynan bugungi kun bilan bog'liq bo'lgan anchagina ma'lumotlarni bilib olishimiz mumkin bo'ladi 13 noyabr demak tarixda qanday kun sifatida nishonlanadi va qanday buyuk insonlar dunyoga kelgan bilib olamiz. Marhamat. noyabr xalqaro ko'z ojizlar kuni 1745-yilda Parij va Sankt-Peterburgda ko'rish imkoniyati cheklangan insonlar uchun bir qancha maktab va korxonalarga asos solgan mashhur o'qituvchi Valentin Hayu Fransiyada tug'ilgan. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti qaroriga ko'ra ushbu sana uning tug'ilgan kuniga belgilangan. Har yili 13 noyabrda Butunjahon mehribonlik kuni nishonlanadi. Sana 1998-yilda Tokioda Butunjahon mehribonlik harakatining birinchi konferensiyasi ilk bor o'tkazilgan. Ushbu tadbirda Avstraliya, Kanada, Yaponiya, Tailand, Singapur, Buyuk Britaniya va AQSh vakillari ishtirok etgan. Amerikalik aktrisa Whoopi Goldberg 1955-yil 13 noyabrda Nyu-Yorkda tug'ilgan. Uning haqiqiy ismi Karen Elaine Johnson bo'lib, u bolaligi xotirasi uchun Whoopi taxallusini olgan. Whoopi Goldberg Amerikaning 4 ta yirik nufuzli mukofotlari – Oscar, Grammy, Tony va Emmy bilan taqdirlangan sanoqli kino yulduzlaridan biridir. O'zbek estrada xonandasi, bastakor va aktyor Akbar Atamuhammedov 1987-yil 13 noyabrda Toshkent shahrida tug'ilgan. 2004-yildan Sado guruhining solisti va badiiy rahbari sifatida faoliyatini olib borgan. U g'arbning mashhur qo'shiqlariga o'zbek milliy kaverlarini uyg'unlashtirish, Farruh Zokirov qo'shiqlari hamda mualliflik kompozitsiyalarini ijro etish bilan tanilgan. 2016-yilda Shuhrat medali bilan taqdirlangan. Pas
Azar dasturimiz davom etadi. Mana taqvim sahifasida bilib oldikki, bugun bir qator mashhur shaxslarning tug'ilgan kuni va shu bilan birgalikda bizni qadrdonimiz O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat institutini san'atshunoslik fanlari bo'yicha falsafa doktori, doktorlik dissertatsiyasini yo'qlagan bizda Akbar akam. Akbar Atamuhammedovni bugun tug'ilgan kunlari ekanligini bilib oldik va biz ham fursatdan foydalangan holatda ijodiy jamoamiz nomidan, albatta siz aziz muxlislar nomidan ularni tabriklash uchun qo'ng'iroq qilmoqchimiz. Albatta, yurtimizda ham ichki ishlar sohasida o'z faoliyatlarini olib boradilar, ham san'atda o'z o'rinlariga ega, ko'p qirrali san'atkor desak ham bo'ladi, boshlovchi, har tomonlama havas qilsa arzigulik inson. Demak, tug'ilgan kunlar bilan tabriklab qo'yamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Tug'ilgan kun muborak bo'lsin. Sizni Assalom O'zbekiston dasturi ijodkorlari nomidan chin dildan tabriklaymiz. Ana surprizu, mana surpriz. Umuman kutilmagandi. Rahmat katta, men juda ham xursandman. Barcha telekanal muxlislariga, yurtdoshlarimga chin yurakdan faqat omad, baxt, saodat tilab qolaman. Qolaversa, sizlarga juda ham minnatdorman. Sizga ham katta rahmat. Juda ham xursand bo'ldik ovozingizni tinglab turganimizdan va ishonamizki, birinchilar qatorida bo'ldik. Birinchilardan bo'lib tabriklashga ulgurdik. Men juda ham hayron qoldim. O'zbekistondagi yurtimizga hech qachon ko'z tegmasin, shunaqa samimiy insonlar borligidan juda ham xursandman. Biz esa siz singari ijodkorlarimiz borligidan xursandmiz. Chunki sizni biz haqiqiy ijodkor sifatida, san'atni sevuvchi, san'at fidoyisi sifatida bilamiz va hurmat qilamiz. Chunki shaxsan o'zim Akbarjon bilan juda ham ko'plab davlat tadbirlarida birga bo'lganmiz, xalqimiz bilan uchrashganmiz. O'zlarining samimiyligi bilan boshqacha bir ajralib turadilar. Ustozlarim sog' bo'lsin. Mening hamma yutuqlarim avvalambor ustozlarimga tegishli. San'at olamidagi qo'shiqlarimga, Farruh dodamga, ilm olamida Baxtiyor dodamga, boshqa sohalarda boshqa ustozlarim ham bor. Men hammasiga minnatdorman, har doim duodaman. Rahmat. Rahmat. Sizni ijoddagi yo'lingizda ham, ilmdagi yo'lingizda ham ulkan zafarlar tilaymiz. Men bugun mana Assalom O'zbekiston ijodiy jamoasi dedim va shu bilan birgalikda O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat instituti qadrdon jonajon institut jamoasi nomidan ham tabriklayman. Men juda minnatdorman. Boshqacha bo'lib ketdim. Rahmat. Yaxshi o'tkazing tug'ilgan kunlarni. Va lekin bizga hozir va'da berasiz, Akbarjon, studiyamizga mehmon sifatida kelasiz. Endi qandoq bo'larkin va'da berib qo'yish? Siz ishonamiz, siz va'da bersangiz albatta va'dangizni ustidan chiqasiz. Albatta, kelinglar birgalikda buni rejalashtirib, albatta studiyada endi ko'rishamiz. Rahmat. Qolaversa oldinda bayramlar, sizlarga ham samimiy tilaklar, o'zingizlarga ham hamroh bo'lsin albatta. Rahmat, katta rahmat. Bugungi kuningiz chiroyli o'tsin. Rahmat. Shaxsiy kuningiz bugun qanday ko'tarinki kayfiyatda nishonlasangiz, yil davomida keyingi tug'ilgan kuningizga qadar mana shu kayfiyat sizda davomiyligini saqlab qolsin deb niyat qilamiz. Albatta, men ham bir kunga bog'lanib qolishni xolamaydigan insonlardan bittasiman. Har kunimiz bayram bo'lsin. Shunday. Albatta. Katta rahmat. Rahmat, minnatdorman. Salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Xo'p. Azizlar, mana ijodkorimizni tabriklab ko'ngillarini oldik. Ana endi sekin yana suhbatga qaytamiz. Sportchimiz, shifokorimiz, xonandamiz, mana chempionimiz studiyamizda o'tiribdilar. 10 ta to'g'rimi? 10 ta o'yinda bir marta mag'lubiyatga uchramabsiz. 9 ta g'alaba, bitta durang. Mag'lubiyat umuman bo'lmasin, xo'p? Endi bunday musobaqalarda mag'lubiyat bo'lmaydigan o'ynash bu juda qiyin bo'ladi, chunki har doim qandaydir naprejeniyada o'tirganda o'tirasiz. Bosimda. Har qanday holatga tayyor bo'lasiz, to'g'rimi? O'yinga kelayotganimda avvalambor men Xudodan so'rayman, menga shunday yaxshi o'yin ko'rsatib, g'alabalar qilishga agar yo'l berishiga, agar mabodo boshqacha bo'lib qolsa, ya'ni yutqizib qolsam yoki durang bo'lib qolsa ham qanaqadir nima deydi, taqdir ekan deb, yaxshilikka deb qo'yibman. Mag'lublik bo'ladigan bo'lsa ham bitta bir sinov, to'g'rimi? Keyingi g'alaba uchun bir qadam deyiladi. U
Va yana bir tajriba hisoblanadi. Yashang. Mana shifokorimizni ham sportchi deb e'lon qildik. Albatta. Sportni qaysi yo'nalishdasiz? Sportni taekwondo, ITF yo'nalishi bo'yicha. Hozirgi vaqtgacha shug'ullanib kelaman. Shu vaqt orasida 17 karra O'zbekiston chempioni, 3 karra Osiyo va 3 karra jahon chempioni bo'lganman. I shu bilan birgalikda tibbiyot sohasida ham ko'plab yutuqlarga erishganmiz. Ilmiy maqolalarimiz chet davlatlarda, xorijiy Yevropa davlatlarida maqolalarimiz, tezislarimizni chop ettirgan ustozlarimizni birgalikda bu uchun ustozlarimizga katta rahmat. Mana shu yutuqlarimizni munosib deb topdim. 2018 yil boshimiz tomonidan Mart o'g'lon davlat mukofoti bilan taqdirlandim. Natija yomon emas deb o'ylayman. Ham sportda yomon emas. Dahshatli natijalar. Kamtarlikni qarang, yomon emas. Dahshat natijalar. 17 karra ham O'zbekiston chempioni bo'lasizmi? 18 ta bo'ling, 20 ta bo'ling, 17 ta ham bo'ladi deydi-ku. 6 yoshimdan beri muntazam shug'ullanganman va mana hozir 27 yoshdaman deyarli. To'g'risini aytsam, sizga havasim keldi. Men ham o'g'illarim xuddi sizday bo'lishini juda xohlavam. Har bitta ekran qarshisiga o'tirgan ota-onalarimiz, nabiralari, farzandlari sizday bo'lishini, sportda ham mana meditsinada ham o'z so'zini ayta oladigan, o'zining dastxatiga ega bo'lgan jamiyatda bir figura, bir shaxs bo'lishini juda xohlaydi va men ham bugun sizga havas qildim. Alloh meni ham yaxshi niyatlarimga yetkazsin. Albatta, har bitta mehmonimizga havas qilyapman, chunki Muxlisbekni o'z muxlislari bor. Shifokor, sportchi qoil qolish kerak, chunki sport yo'nalishini tanlamasdan balki mana meditsinada ham o'z hissalarini qo'shyaptilar. Kichkinikina yosh bo'lishiga qaramasdan hali 9-sinf o'quvchisidilar. Afroza xonimiz 2 karra jahon chempioni. Yutuqlar bardavom bo'lsin deymiz va albatta bizda tabriklar bor. Xo'p, assalomu alaykum ijodkorlar. Tong xayrli bo'lsin. Suhbat juda qizg'in bo'lyapti. Ko'rsatuvni ko'rib boryapman. Hammaga rahmat. Ma'rifatxon o'zgachasiz debdilar. Samarqand viloyati, Tayloq tumani qishloq vrachlik punkti bosh ginekologi Tamara Sidiqovani bugun tug'ilgan kunlar ekan. Chin dildan Tamara opa sizni tabriklaymiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Yaxshi niyatlaringiz amalga oshsin. Yaxshiliklar hamrohingiz bo'lsin. Davom etamiz. Deb ovsinlari Mohigul Bahronovni tabriklab biz ham ana shu niyatlarga qo'shildik albatta. Va shu bilan birgalikda bugun uzoq yillar xalq ta'limi sohasida ishlagan 52-chi umumta'lim maktabida algebra, geometriya, matematika, fizika fanlaridan dars bergan, bugungi kunda nafaqa gashtini so'rayotgan ustozimiz Hilola Mustafaqulovani tug'ilgan kunlari bilan oila a'zolari, farzandlari Husniya, Fozil, Parvina, Murodjonlar tabriklab qo'shmoqda. Oyijon, umringiz uzoq bo'lsin, nabiralar baxtiga sog'u salomat bo'ling. Dadajonim bilan qo'sha qarib uzoq yillar baxtu saodatli yashashingizni tilayman oyijonim, umringiz uzoq bo'lsin deb farzandlari Murodjon tabriklab qo'ymoqda. Shu bilan birgalikda bugun Andijon viloyatida Andijon shahrida tug'ilgan, bugungi kunda esa O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat institutida o'qituvchilik faoliyatini endigina boshlayotgan Anvarjonov Mahmudjonni kursdoshlari chin dildan musiqali teatr aktyorligi kurs talabalari tabriklashmoqda. Anvarjonov Mahmudjon, zafarlar muborak bo'lsin, bardavom bo'lsin, tug'ilgan kuningiz bilan chin dildan tabriklaymiz deb barcha kursdoshlari tabriklab qo'yishmoqda. Do'stim, tabriklayman, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Shu bilan birgalikda esa menda oxirgi tabrik bu barcha tug'ilgan kunni nishonlayotgan yurtdoshlarimiz. Albatta, tuhfa sifatida esa yana bir bora Muxlisbekka yuzlanamiz. Bitta chiroyli qo'shiq aynan siz uchun sovg'a sifatida azizlarimiz qabul qilasiz. Marhamat. Eshitamiz. shoxini suv bo'yida rayhonlar tebratadi shoxini taqdir menga uchratdi go'zallarni shoxini taqdir menga uchratdi go'zallarni shoxini ey rayhon uzib beray deb senga ko'ngil beray deb rayhon uzib beray deb senga ko'ngil beray deb dil
solib ketdi u muhabbatni cho'g'ini dilga solib ketdi u muhabbatni cho'g'ini yorim chiqsa bevafo menga aylasa jafo yorim chiqsa bevafo menga aylasa jafo agar qolsam armonda alamim bor ayxonda agar qolsam armonda alamim bor rayxonda suv bo'yida rayxonlar tebratadi shoxini suv bo'yida rayxonlar tebratadi shoxini taqdir menga uchratdi go'zallarni shoxini taqdir menga uchratdi go'zallarni shoxini yorim chiqsa bevafo menga aylasa jafo agar qolsam armonda alamim bor ayxonda agar qolsam armonda alamim bor rayxonda suv bo'yida rayxonlar tebratadi shoxini suv bo'yida rayxonlar tebratadi shoxini taqdir menga uchratdi go'zallarni shoxini taqdir menga uchratdi go'zallarni shoxini azizlar mana go'zal suhbat dilbar insonlar bilan bo'lgan suhbat va sokin taronalar jo'shqin taronalar bugun hamrohingiz bo'ldi bir soat o'ylaymanki qanday o'tganini men sezmay qoldim ha haqiqatdan ham samimiy suhbat bo'lib o'tdi va eng asosiysi kerakli suhbat bo'ldi o'zimiz uchun kerakli ma'lumotlarni oldik o'zimiz uchun motivatsiya oldik va albatta yoshlarimizga havas qildik ijodiy parvozlar tilaymiz ijodda va albatta ish faoliyatida yutuqlar omadlar tilab qolamiz sportda albatta va yangi yangi yutuqlar bilan yana mehmonlarimiz studiyada kutib qolamiz har biringizga ijodiy va ijobiy yutuqlar hamroh bo'lsin azizlar mana shunday kayfiyatda sizlar bilan buguncha xayrlashamiz o'zingiz va yaqinlaringizni ehtiyot qiling yaxshiliklar yaxshi insonlar hamrohingiz bo'lsin salomat bo'ling buguncha xayr salomat bo'ling xayr.